Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'da Tracker 2 avtomobili. Bu Tracker avtomobilimizga qilib bergan ishlarimizni ko'rsatib o'tib o'tamiz, xudo xolisi. Malibu 2 rul o'rnatib berdik. Original abagrevli rulimizni o'rnatib berganmiz. Yoqib o'chirish knopkasi bu yerda rulimiz qizib turibdi. Kuz-qish mavsumlari hozirgidagi suv ob-havoda zavatib qo'ysa rulimiz issiq tursa, mazza qadirloq kamroq, xudo xolisi. Bu yer tomoni zavodda ishlatilgan magnitofonimizdagi monitorimizdagi polni ishlaydi. Hamma narsasi bezuk, balampas, oldi orqa, SRS, telefon ko'tarish, qo'yish ham o'zida, orqa lipstoklari ham balampaslarga xudo xolis ulab ishlatib berilgan. Hamda bu yer tomonida nima ulangan? Orqa lipstoklariga dalni signal ulangan, o'rtada signal bor. Mana bu to'rtta knopkasi, cruise control knopkasini biz okamlar mashinalariga lyuk ochib yopish uchun ulab berdik. Mana ruldan turib boshqariladi. Avtolarigacha ishlaydi xudo xolisi. Mana bitta bosib qo'yiladi bu. Mana spolni hammasi avtolarigacha ishlaydi, ruldan boshqariladi. Hamda mana bu knopkasiga signal ulab berganmiz. Udobniy bo'lish uchun avtolarga. Поворотник hammasi joy-joyida ishlayapti, muammosiz xudo xolisi. Endi barimizdan abzor qilib beramiz. Malibu 2 bar premier komplektatsiyada xudo xolisi. Baranda yozuvlarimizda yuradi. Shteker, shtekerli hammasi o'rnatilgan. Tiptronik plyus-minus yonida ishlaydi. Xudo xolisi. Komplektida elektronik ruchkali motorimiz bor. Tepaga turib tortamiz, ruchka ishlaydi. Bespravodniy zaryadka bor, telefonlarni o'chirish va stakanniklar bor. Xudo xolisi. 3ta knopkasiga nima ulab berdik? Ramironni qilib, Sidenia abagrev ulab berdik. Ikkita chetga passajir shofyor tomonga. AUX 100B bu yerda CarPlay o'rnatilgan. Hop, mana monitorimizda polni YouTube hammasi ishlaydigan qilingan. Bunga abdeni to'xtalamiz. Xo'p, 3ta knopkasiga e'tibor etdik. Sidenia abagrev bilan uladik, AUX bu yerda, 100B bu yerda. Xo'p, Sideniada zavodskoy abagrev chiqmagan. Tracker 2 avtomobillarda kojinni Sidenia bo'lishiga qaramasdan hochi qo'l taqilgan ustida Sizdan abagrevni o'rnatib berdik. Ikkita oldi tomonga hamda mana shu yerga barga ulab ishlatib berdik. CarPlay'imizni endi CarPlay to'xtarib o'tishdan oldin barga zazorlari cho'tki mashina. Ancha qulay, mazza qadirli xudo xolisi. Xo'p, CarPlay'imizni polni monitorimiz Android qilib bergan, YouTube, boshqa hamma narsa ishlaydi Android tizimida xudo xolisi. SIM kartani poddashka qiladi, ko'rasiz 4G chiqib turibdi. Xudo xolisi internet hamma narsa bor, mazza qilib. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Xudo xolisi chiroyli qilib o'rnatib ishlatib beramiz. Narxlarni kommentariyalarda yozib qoldiramiz. Kuzatib boringlar. Narxlarni ma'lumot beramiz. Rulimizni issiq holatda shuncha o'chirdim. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaveringlar.